Assalomu alaykum qadrli to'rdosh do'stlar. Hammalarning Shabnam Cho'lpala ziyoratimizni yoqtirib ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men Tor Riyosetchisi Subayda. Men eng avval bugungi taklifli mehmonlarimizni bir tanishtirib o'tsam, bizning bugungi suhbatimizga Tangirtaq kino studiyasining peshqadam rejissyori, aktyori Firdavs Aziz akamiz bilan Shinjang Naqshi usul o'mikining san'atkori, to'nilayotgan yosh rejissyorimiz Abdiz Abdurashid akamiz bilan alohida taklif bilan qatnashdi. Assalomu alaykum Firdavs aka. Va alaykum assalom. Siz eng avval mush to'rdoshlarimizga kino teatrining mayiti va uning turi to'g'risida qisqacha bir to'xtalib berasiz. Bo'ladi. Bizning to'rdoshlarga qizg'in salom, yolqinlik salom. Hali uzun bo'lib ketdi. Mening shunday bir umidim bor edi. To'rdoshlarimiz bilan bir suhbat o'tkazsak degan. Shabnam demaklikning o'zi bir tamchi demaklik. To'g'ri. Uyg'urlar bir gap bor, tamchi ko'l bo'ladi deb. Demak bizning bu Shabnamimiz shu shirkatimizningki ko'l emas, dengiz bo'lishini umid qilaman. Chunki butun dunyoda to'r orqali butun do'stlarni tepishishga, suhbat o'tishga sharoit yaratib bergan Shabnam shirkatiga ko'pdan ko'p tashakkur, ko'pdan ko'p rahmat. Hamda bayam degandek bizningki endi shu to'rimiz hozir butun dunyoga taqlid bo'libmi? Abduz efendimninki tunugunki qolgan xabarni anglab xush oldum. Chunki Shabnamni qurgandan keyin uning Shinjongdagi to'r doirasi Shinjongda emas, mamlakatda emas, butun dunyoda bir qadar keng. Bunga xush oldum. Shu orqali endi dunyodagi butun to'rdosh do'stlarga samimiy tashakkurni bildirish bilan kino san'atına mahiyeti, onun türleri hakkında azırak sözlep vermekçimen. Endi bizde hazır uçar taksi degen bir fantaziya gap bo'ladigan. Bizning uçar taksimiz demek bu Shabnam orqali taqildi. To'g'ri. Çünkü kinoni ishlab biz avarolab uni besib amni chiqaraylik bu disk orqali butun dunyoga uçar taksida birdam taqildi. Demek bu ilim fanninki taraqqiyot. Biz 80'li yıllardan başlap ben kino sahasına qatnaşgan bo'lsam, u vaqtlarda kino ishlash bir qator o'rta darajada bo'lgan bo'lsa, uningdan burunqisi kino ibtidai jamiyat degan yovvoyi jamiyat emas, kinolarimizning dastlabki qitimliqda shu ibtidoilikdan taraqqiy qilgan gap. Dastlabki bosqichdan hozirgi bosqichga. Kinoninki asosi paydo bo'lishimi asos shu nur san'at orqali. Bir kuni dars o'tayotgan chet ellik bir ofisiant bir mutaxassis dars o'tayotib qo'lidagi tamakini elib tutashtirib sarangini cho'glatgan mezgilning o'zida uning bir doira asli bo'lgan. Fotograf yoki rasm tortadigan apparat. U faqat mahum bir tasvirni ola oladi. To'g'ri. Endi bu qandaq qilib mahum tasvirni o'zi jonliq tasvirga aylantirish degan narsani o'ylab yurgan vaqtida bu sarangining cho'gilishi bilan tang demak bu lentani aylantirsa bu tasvir demak jonliq tasvirga aylandi ekan deb dastlab o'tmoqda kino san'atashning o'lan paydo bo'ldi. Keyin buyuk san'atkor Charles Chaplin uni dastlab o'tmoq shu ish bilan suratga olish texnikasini yo'l qo'ydi. Hem nurg'ulg'an filmlarni ishladi. Şu komedik filmlerin işleyiş jarayonida dastlab o'tmoqda. Uning ovoz sistemasinin kerakligi, uning ssenariyaning kerakligini his qildi. Shundan dastlab o'tmoqda uningki Oltin qazuvchilar degan filmida dastlab o'tmoqda shu ssenariya yozish orqali uni kuchaytirdi. Demak, ssenariya filmning asosi. U vaqtlar shu ovozsiz filmlar barliq keldi-ku deyman. Dastlab ovozsiz film barliq kelgan. Onu yandım bayan qilish yoki xat orqali. Şunun bilan bu senariyo demek bir filmning asosi bo'ladi. Senariy yozilmagan film u film bo'lmaydi. Chunki ana hamil bo'lib balını 9 gün 9 ay 9 saat tutqandek bir asarninki nima
bir kinonunki cho'qim ssenariysi bo'lishi kerak. O ssenariy yozilgandan keyin u tug'ildi degan gap, bir voqelik tug'ildi degan gap. Shu voqelikni rejissyorlardan keyin ssenariyga belab qaytadan kuchaytirib ko'rinishlarga bo'linib, ssenariy ko'rinishlarga bo'linib, andan keyin bir butun bir kağıt bo'lib ishlanmagan gap. Bu murakkab bir san'at. Demek universal sanat. Çünkü bunun içinde müzik var, tasvir sanat var, diyalog, monolog var. O ben aytgan vaqtida san asarninki taraqqiyoti. Şunu bilan buni da hamma narsa universallashgan. Hamma narsa bor ichida. Shuni bilan buni universal sanat. Universal sanat deb qaraymiz. Endi buningki taraqqiyot qismiga kelgan vaqtimizda dastlabki turliqda bayam degandek ovozsiz kino, ondan keyin ovozli kino, ondan keyin müzik va boshqa narsalarni kirishtirish orqali bu taraqqildi. U vaqtdagi nihoyat qalaq usulda. Chunki u apparat mana bizning oldimizda turgan apparatga o'xshash nihoyat universal apparatlar emas. Qo'l bilan cho'giltirgan gap apparat. İptidoy apparatlar. İptidoy apparatlar qo'l bilan cho'gilayotgan vaqtda lentani lenta mangandan keyin bir-biriga ulinib menib harakat paydo bo'ladi. O lentalar sal qiziq ko'z kuyab ketadi, o't ketadi. Hatta 80-yillargacha biz shunday film lentalarni ishlatdik. Keyin taraqqilgandan keyin bizim o'sha Fush, Kodak, Esman degan o'xshash mashhur yaxshi suratgirish apparati. Ya Germaniyaning, andan keyin Yaponiyaning yaxshi lentalarini ishlatdik. Onunki nur sistemasi, nur qabul qilishi yuqori. Onundan burada Fush degan Jungoda qo'llangan Rossiyaning ishlagan lentasi bor. O lentaningki aloyligi cho'ng emas. Kamchiligi jiqroq, maslanga to'liroq o't ketadigan, o'n tepsiga shu svetlarni, ranglarni qabul qilishi, qizil rang bilan yeshil rangni qabul qila oladi. Boshqa ranglarni qabul qilishi ojiz. Şunlaşık öz vaxtki Çapayev'dan dağıtıp yani nurgun filmler, Rusya'da işlenen filmler şu başı nimler işlenen Fush'u bilen kino jungo qabul qilib nurgun kinolardan chiqdi. Endi hozir bo'lganimiz bak hisoblashib ketdi. Onun tepsiga hozir texnik takomillashib bizningki kino lentasi taraqqi qilib oxirdan bo'ldi vaqtida mana video kamera video apparat orqali ishlar. Onu bir tarafta jüviyet, bir tarafta işletken olduğundan nait kolaylık. Endi bundan keyingi taraqqiyot kino işte deski o'zgardi. Nur sistemasi bo'yicha lazer nur orqali elinadi. Uni suyukchanligi, nurni qabul qilishi, svet qabul qilishi bakmi yuqori bo'ladi. Lekin endi qachon qandoq bunga yetkish mumkin? Bu intayin tas odamlarning ko'zi ko'rayotgan muhit, nur, svetni qabul qiladigan apparat chiqmaydi. Bu bizning ko'zimizdagidek tasavvur, bizning ko'zimizdagidek nurni qabul qilishi yoki tumanni yoki ochiqlikni yo boshqa narsani qabul qilishga yetmaydi apparatlar. Bu intayin tas. Lekin har hol shuningga %80-70% yetilayotgan lazer disklar chiqadi. Bu texnik taraqqiyot. Endi bu o'sha kinoninki elish jarayonidagi texnik jihatdagi bizning ilm fanning taraqqiyoti bilan bo'layotgan ishlarda bizning boshqa nimalarda osmondagi boshqa nima visionlar orqali yana shunday filmlarni qo'shib bilyotadi hozir. Biz o'ylamagan narsalar bor bu texnik jihatdan. Uni to'liq insonga foydali narsa emas, insonga ziyonli bo'lgan urush uchun ishlatiladi. Amaliyotda har qanday olim, har qanday bir ijodiyatchi insonga manfaat beradigan yaxshi narsani ishlagan. Lekin bu keyingi davrga vaqtida inson yo'qligidan qurolga aylanib ketdi. Masalan, shu o'z vaqtidagi Einstein atomni hech qachon inson yo'qligidan qurol ijod qilmagan, insonga foydali narsa. Lekin insonlarniki buning nisbatan to'liq bo'lganligi uchun boshqa narsa. Endi buningda yana deb ketishga tegishli narsa biz kinolarimizni, kino san'atimiz universal san'at, insonga nisbatan ta'sir qilish intayin tez bo'lgan san'at bu. Bevositalar. Endi buniki chunki ko'rish san'ati bo'lganligi uchun buni qabul qilish insonlarga nisbatan vaqtidan tez bo'lgan. Masalan, bir romanni biz degan bir yilgacha necha qism romanlarni o'qiymiz, ya'ni necha oygacha.
Lekin kinoni 1 soatning ichida kiribla shu voqeani ko'ribla uni ijobiy, salbiy tarafdan uningdan bahramand bo'lish soatning ichida bo'lib ketadi. Uningdan ya o'g'irib chiqsiz, ya to'g'ri chiqsiz. Sargardan degan kinoni Hindistonning kinosini ko'rgan vaqtida Abaragumni aytiblar talaga chiqib o'g'irlik qilganlar bor. A kinoning tez ta'siri. Chunki yoshlar tez qabul qiladi. Endi ba'zi tarafdan vaqtda Xo'ja Ahmad Abbosning bu asaridan keyin insoniy nuqtadan yozilganligi uchun odamlar uni aytdi istiqtiyatni tez qabul qilgan. Hozir butun dunyoda yana shu aylanib yuryapti. Nemishqa uning yezchilari Xo'ja Ahmad Abbos yaxshiliklar yomonlik. Yaxshi odamning bolasi yaxshi bo'ldi, yomon odamning bolasi yomon bo'ladi degan bir kichik bir kategoriyani tutib oliblar, uni kengaytgan. Demek insonga xos bo'lganlik uchun bizning kinolarimizda asos jihatdan aytganda millat asos o'rin tutsinmi, lekin millatning urf-odat, turmush, psixik jihatdagi ba'zi bir xarakter jihatdagi narsa insonga mansub bo'lishi kerak. U vaqtida butun inson ko'radi, inson bahramand bo'ladi. Sizning ishlagan filmingiz bu dunyoga taqdirlanadi. Bu kinoning mohiyati. Endi kinodagi sir degan nima? Kinoda o'ziga xos sir bor. Mesela drama sanatı mı şunda, kino sanatı mı şunda? Drama sanatı mı görüş sanatı, kino sanatı mı görüş sanatı? Bunu da sır, ötkende ders ötkendim şunu diye ne demek vallahi? Hissiyat. Hissiyat. Alterap ketme, hissiyat. Çünkü bu hissiyat degen narsa her qanday narsaning sanatning jon tomiri. Hissiyat sanatda bo'lmasa, o sanat bo'lmaydi. Merim şu Firdevskam kino teatrının maiti ve rol doğrusunda aytım yaxşı sözler bədi. Əmdi Abliska sizni sorab baxsam, hazır nurg'ulgan to'rdoshlarımızın mensida şu kino bilan teatr ufqumi intayin kamchil bo'lyapti. Undaqda şu kino teatr to'g'risida keng to'rdoshlarga bir qisqacha tushuncha beraysiz. Menimcha to'rbat yuzidagi şu inkaslar kino sohasidagi, televiziya teatr sohasidagi ba'zi bir o'xshash bo'lmagan inkaslarni ko'rib, ba'zi vaqtda o'zimcha afsunlagan. Ba'zi bir inkaslarni ko'rib faxrlanib ketadigan, ya'ni ba'zi bir inkaslarni ko'rib bir xil ochiq yutib qoldigan yerlarim bo'ldi. Buning sababi hamda bizda chuqum mablag'lar bo'lsa biz yaxshi film ishla olamiz. Mush inkaslar ko'rdi hozir. Kinoga chuqum mablag' olmasa, kino ishligili bo'lmamdi deydigan inkaslar bo'lib qoldi. Buni keyin to'xtalay. Hozir buning oldida ham shu kino bilan televiziya teatri. Bu kino degan hukmni ben Firdavskam so'zlab o'tdi. Bu kino lenti bilan ishlaydigan, maxsus kino bilan kino lentisi ishlatadigan bir lenti bor. Buning metrini 10 necha qo'ydi Firdavska. Hozir 20 necha qo'ydi, 1 metri. Benim sanamda 100 so'mdan oldi, 1 metr. Bu endi bunun Germaniyaning eng yuqori o'lchamda hozir. Hollywoodmish Germaniyaning lentisini ishlatadi. Buni biz shu kinoxonada qo'ydigan cho'ng kinolarni shu lentida ishlaydi. Bu apparatlarda biz unda kino ishligil bo'lmaydi. Asli bu apparatlar asli xabar oladigan apparatlar bu. Deys oladigan, sinal oladigan apparatlar, xabar oladigan. Endi bir aqidem bu cho'gilab hammasi bu qolaylik bo'lganlik uchun bizning bir yavaş bir haripken bir derski bu film degan 5 harip. Toy filmi, yana bir film, kino film ishlash markazida pek yavaş harip bo'lgan ekan. Aqlni bu yugurilib hozir hammasi kino film bo'lib ketib qoldi. Ham televiziya teatr degani cho'qimishda sinov kameralarda ishlaydigan ekan. Hamda televiziya teatr kedigan mablag' bilan o kino kedigan mablag'niki nimasi osmon zimin farqi bor. Mesela qaysiyatlarga qarab. Mesela qarang. 90 minutlik bir filmni kino lentisida elish uchun bizga oz deganda hozirgi bozor narxida, hozirgi bahosida balkim bizga 2 millionlik lentlik yetmaydi-ku deyman. Firdavska. Lentining o'ziga. Ha. Ondan uni siz yana juysiz. Xuddi rasm apparatining o'z vaqtida kelib bizning divan deb qo'ydik-ku. Shunga o'xshash buni apparat yana Bejinda Jungo bo'sh. Bejinda ham juydi uni. Uni yana shu 1 metrni siz necha pul olgan bo'lsangiz 1 metrni yana shu pulga juysiz. Yana bir qatlanadi degan gap. Lentining ham bahasi. Kitob avtorning huquqi va artistning va qatnash va yattaq va o kitobdagi butun siz so'zlangan ash manzirlar va shuning hammasini biz Firdavskam degan aytgan o'xshash
Rusiyaning bunun filmlariga o'xshash. Burun romanni o'qigan odam, kitobni o'qigan odam ekranda shuni o'z ayni ko'rgandek tuyg'u akil shuning hammasi mablag' bilan bo'ldigan ish. Masalan, biz bir qor yog'ayotgan kunishki biz chuqum uning qish saqlashimiz ajoysiz. Shu qonimiz mablag' bilan yoqqizimiz. Shu qor yoqqizdigan uskuni ketadi. Shu mushulni tat hammani hisoblasak bu mablag' bilan bo'ldi. Bu kino shu mablag'. Eng yaxshi rejissyorni taklif qila olasiz. Mablag' bo'lsa. Eng yaxshi yozuvchiga kitob yozg'iza olasiz. Eng yaxshi aktyorni eklay olasiz. Eng yaxshi lent ishlata olasiz. Eng yaxshi uskun ishlata olasiz. Eng yaxshi sharoitni hozirlay olasiz. Shunga buning hammasi mablag' bilan bo'ldi. Amin deb berganga hech nimasi tayyor bo'lmaydi buni. Shunga men deb qo'yay, bu kinoda chuqum mablag' bo'lmasa kino ishligili bo'lmaydi. Hamda hozir bizning ko'cha rejissyorlarimiz vaqtimiz bir kino ishlatam, deb bilan qopab. Sen bir muhabbetingni kelsan, başrolga chiqib bersin. Qizal topolmay qoldik deb bilan ishlayotdi. Bunda bir ish bo'ldi. Birda bunda siz misolda bir deb beray. Obliskas odatda bir film ishlasangiz, necha kun vaqt ketadi dedi birisi. Bu mashunda mush sayg'i qiziqib film ishlab yurgan bo'ldik. Endi men o'tirsa bilan 90 minutlik film bo'lib qolsa, 15 kundan 20 kungacha tayyorligim bitib bo'lgan bo'lsa, ishlalayman desam, unda qilsangiz mablag' bor chekiladi ekan. Biz o'tganda 10 kunda 2 film tugatib etdik. Deychi. Hamda u ne ishnim degil olmaydi bu gaplar. Bu qanda taraqqiyotda yurayotgan odammiz deb o'zimda sal o'ylab qoldim men. Hindistonda ish ketdik-da. Shu hozirda bozorlar bundan kino televiziya filmlari bekchi. Shunga abay siz so'ragan savolga bizning aloqa. Film degan umum mufhum, Firdavs kamayam deb o'tdi, san'atli film, badiiy film, urush film, chanbash film dedi. Bu film degan umum mufhum. Ham onun ichida kino degani chuqum kinoxonada qo'ydigan cho'ng kinolar. Onun ichidan televiziya teatr deymiz, ma'bu hujjatli film deymiz. Bularning hammasi shu bizningki televiziya tashviqot o'rinlarining taqdidigan a filmlarimiz televiziya teatr deymiz. Mush ikkisini bir tushunish bek kamchil bizda hozir. Biz kino ishlanmamdiq deb başlab bo'ladi. Alloh atkashib qo'ydim. To'g'ri. Mening tushunchim shunchalik endi. Menimcha balki mukammal bo'lishini tayin. Davsga endi sizdan shuni so'rab baqsam, hozirgi filmlarimiz nima uchun burungi filmlarimizga yetmaydi? Hozirgisidan burungi yetmasligining sababi nima? Burun kinolar haqiqatan tarbiya ahamiyatli kinodir. Bir odam kinoxonaga kirib 1 soat 20 minutlik kino olsa yoki 1 soatlik kino olgan bo'lsa 10 chaslik kino. Kino shu vaqt 10 chas 9 chas bo'ladi. Kinoxonaga kirgan vaqtdagi holati bilan kinoxonadan chiqqan holati ajoyibdir. Kinoxonalarning oldida yomg'ir yog'amda nima yog'adi chataq yo'q. Gaz sotadiganlar, unda dimxo'llar oldigan chiroqni yoqib qo'ydigan, gazini elib turadi, yozda kinoxona bo'lamiz mayli qilsin. Aytor vaqtidagi bichalarning eng ig'ir japat tatadiganlar axlatchilardi. Simishki degan chiqilib ketganlar shu. Axlat shu yig'ibdi bichalar. Lekin tomoshabinlar qaynoq. Bilet deganda oyankashlar sotadigan shu vaqtlarda. To'shikda 20 tiyinni bilet degan. 80 tiyindan oladi shu vaqtlarda, 40 tiyinlardan. Shunda qimmat o'tkazadigan shu vaqt pulning kuchi bor. Lekin kiradi. Kinoxonaga kirib ketgan odamlarning kayfiyatidan kinoxonadan chiqqanlar ayram bo'ldi. Kinoxonaga kirib ketgan vaqtida boshqa, kinoxonaga chiqqan vaqtida shu kinoning qahramonlari olib chiqib turibdi, o kerilib. Ruhlanib chiqib, shu kinoning naqshlarini aytib, xudo shu qahramondek bo'lib chiqadi. Bir narsani bir qistirib qo'yim kelyotdi. 92-yili men Raj Kapurning o'g'li, cho'ng o'g'li bilan ag'inib qoldim. Shu kino festivalda ular kino olib beribdi. Shu vaqtda nurg'un gaplarni deyishdik, nurg'un fikr almashtirdik tarjimon orqali. Shu vaqtda bir gap menga qattiq ta'sir qildi. Men dedimda, seninki bu Rajninki ishlagan kinolari bara yo'qolib ketib bordi. Raj Kapur kino studiyasining burungi chiqqan mahsulotlari asosiyatini yo'qotdi. Qani Xo'ja Ahmad Abboslar, qani Tagorning asarlardan ishlasalar bo'lmamdi. Xo'ja Ahmad Abbosning asarlari shunday yaxshi nima ish qilmaysizlardan desam, dadam tugagandan keyin studiyam asosiyatimiz shunday bo'lib qoldi dedi. Bu bir. Shikirsandikin Indiya xalqininki shu kinoga bo'lgan muhabbatini ajoyib tatlı bir til bilan izarladi, oddiy usulda. Bizning Hindistonda divonichiq deydi. Turmushimiz sal namrat. Kinolarimizni shu namratligimizni ko'rsatmaymiz deydi. Kinolarimizni necha barobar badiylashtirib buni
yuqori qatlamı chiqarib ko'rsatamiz deydi. Xuddi o'zimiz boydek deydi. O 20-30% boylarimiz butun Hindistonga vakolatlik qilolmaydi deydi. Yani bizde aytgan g'orgul yashayotganlarimizni aytib chiq deydi. Divanlarimiz deydi. Et degandan tortib kechgacha divonchilik qilib o'z yemay ichmay topgan puliga kino bilet elib kinoxonaga kiradi deydi. Kinodan kirib chiqqandan keyin birsi Sharlxon bo'lib chiqadi deydi. Birsi yana bir qahramon bo'lib chiqadi deydi. Hech kim buni qilmasdan qo'llarini mushtaq qilib, naqshlarini aytib deb shu to'lg'inib degan shu hayajonlanib chiqib, bir haftagacha shu ro'yi o'zi bilan yashaydi deydi. Qarama kinoning seyir kuchini. Çünkü o kinonun terbiye ahmiyeti var. O kino Hindi kinosu. Şu millet has kahramanlar var. Bana şulardan özünün keliki alanmagan öşlerine, öş kinonu görüp eğilip, şularını öldürüp, şöyle karakollarını, pomiçiklerini, özünü ezgerlerini, şulardan öçülüp, kayıtı çıkıp, şulardan kelip, uf de Xuda Sharlxondek çıkıdı öyle. Divanı bağlagan mesiden çıktı. O esiden çıktı kaladı. Bir hafta geçsin hoşal, jürüdü aşındak. Divançılıkta pul tapkan tağdırdı mı? Naqşını ayıttı ki. Aşındak kılıp. Bana bu kinonunki terbiye ehmiyeti. Şu millet gibi gelmez, insanın ben ruhu ozuq şu bana. Ruhu içer. Firdevs'ga hazır turdu mundaq inkaslar var. Faqat iqtisod yaxshi bo'lsa, iqtisod bo'lganda ondan yaxshi filmlarni ishlab chiqara oladi degan. Endi siz mushu masalaga qanday qaraysiz? Qanday degan vaqtida bir qatimliq bir suhbat turmashda bo'landi. Bizda iqtisod yo'q, shunlashqa biz shular savol qo'ydi. Qo'ygan vaqtida biz nimishqa dunyo kinochi sahnasiga chiqolmaymiz, Uyg'urlarning kinochiligi dedi. Deganda o rejissor bizda iqtisod kamchiliklar yo'qligi hisobda dedi. Buni asos omil bo'lgan bilan eng muhim bir omil bor bu yerda. İqtisod asos bo'lib turadi, lekin dunyoning muhim omillari nima degan vaqtida birinchisi yaxshi ssenariy kerak. Birinchi muhim. Ssenariy kinoning onasi shu. Ssenariy bo'lmasa har qanday rejissor hech nima qila olmaydi. Yaxshi ssenariy tanlash bu intayin muhim. Yaxshi ssenariyga yaxshi rejissor va yaxshi ijodiy xodimlar kerak. Uningdan keyin shu millatningki kinosi bo'lgan bo'lsa, shu millatning o'ziniki ijodiyat xodimlari kerak. Shu vaqtda turmushliq ham shu millat xos san'at olib chiqaradi. Bu intayin muhim narsa. Uningdan keyin masalan chet elda qanday qiladi degan vaqtida eng avval kino ishliguvchi bediklar bor. Bizda adam bedigi deb qo'yamiz. Kino bedigi var. O kino bedigi qanday qildi ekan desa, eng avval asar izlaydi ekan. Dunyoning hamma yeridan şu asarni temini tepib, şu asarning mazmunini tushunib, mush pul topalaydigan kitob kelmadi. Men pul topalaydi kelma deganki, anandan keyin kino bedikchilik sotadi ekan. Ssenariy bedikchisi bor. Kino bedikchisi sotgandan keyin o kino bedikchisi kim deganda tushib kino ishlagan shu mudir. Onu akeldik hem kitap var. Deb talashib, onu qilib, buni qilib, necha million sotadi uni. Bu xuddi bir oltin qozg'andek bir ish. U mashina Nurg'oyadan boshlab. Akagandan keyin kino mudiri buni ko'rib beqib, shu pulga olsa, shu pulning o'limini asl qila olamdi degan narsa o'ylab, kitobni oladi. Olgandan keyin andiki kim izlaydi? Rejissor izlaydi. Yaxshi rejissorlarni izlaydi. İzleyenler ki o rejissorlarla sözleşip, ona devallaşıp, andaki kinonu, onu tapşırdı eser. Tapşırdıktan keyin, andaki bu rejissor kinonun ki kitabını qayta ko'rib bo'lgandan keyin, ondan keyin aktyorlarni ko'z oldiga keldi. Aktyor degan intayin muhim o'rin turadi. Chunki sahnada o'ynaydiganlar aktyor, rejissor emas. Bütün tomoshabinlarninki ko'rdigani shu aktyor, rejissor emas. O rejissorning chapgan katmini qopqilib, oxir o'nim alog'i bo'ladi natija. Emgek minsin aktyor xuloslab chiqadi. Xuloslab chiqadi. Keyin ko'rgan vaqtida andaki aktyorni asos qildi. Masalan, mening Tumaliq saharda men taraf turib g'alat rejissor qopqilib, Oblis Xurshida bir necha shundan maqtab ketdi. Nimishqa? O maqtash tegishlik shu rolni, demak shu asarni namoyon qilib bergan meni aktyorlarimda. Anandan keyin rejissorning ijodiy tushib. Mandagi Şolaşkı bu film işleşte, onunki artmasındaki özgü xaslaştığını. En mühim mesele yani şu senaryoya bağlı. Senaryo yaxşı olsa, iqtisod özlükten tepilir. Bayatdan siz şu örüp adetlerimizni yo'qotib qo'ydik deganek bir gapni qildingiz. Undaqda bizning şu örüp adetlerimizni yo'qotib qo'yishimiz qaysi jihatlarda bekara ko'rinadi deb qoldi.
bir millatninki xaroblanishi, bir davlatning xaroblanishi nimaga bog'liq ki? Ba'zi torbatida bir millatning xaroblanishi, bir millatninki mushtaq o'rin bo'lib ketishlari san'atga atib qo'ygan ba'zi bir temilni ko'rib qolmadi. Ko'p bir qadar buni. Mushuni ko'rib bek kulgim kelib ketdi. Siz degandek hozir shu dunyoning o'zi bir san'at. Bir darskamda to'g'ri ifodaladi. Mushning qaynasak ham og'izda ifodalik bo'lmaydigan bir norozilik kayfiyat bo'lib qoldi ekan odam. Faqat hozir Şinjan'da san'atni ulug'layotdi degan ko'z qarashlar bor. Amaliyotda ashuni temini yozgan odamning o'zining o'zi bilmagan asosda san'atga qoyil bo'lgan yerlari bo'ldi. Ashuni kiyim kiyishimi san'at. Atdiganda yuzini yuvib chashni tarishimi san'at. To'g'ri. Hamma san'atda, san'atni arlamay turib, yana bir millatning xaroblashi san'atdan kelib chiqqan deb bir xil qiziq tema qilib, asha bu g'olg'ol ko'playotgan odamlar bor. Gapingizni bilyapti. Yo'q, to'g'ri gap qildingiz. Chunki Uyg'urlarning chiroyli bir tamsili bor. Eshak kuching yetmasa ur to'qim deydi. Bizningki shuni degan odamimizning o'zidagi illatni bizga to'ngab qo'yadi. Bolalarımızın ahlakının buzuluşı, baş taraftan buzuluşı, helik adamның azraq oram bagı bizde sanat buzulub yetib qaldı degan. Hem de sanatnınki mahiyetini qanday qabul qilish, qanday adım qilish, o özgü bağlıq. O adam öz buzulub yetgan bo'lsa, öz buzuq. Sanat buzuq emas. Doğru dedim ben. Bu so'zda qaysi yerni qanday qilib? Tushundim mi? Doğru da. Demek özü yaxshi bo'lgan bo'lsa, sanatning yaxshi tarafidan o bahramand bo'la oladi. Onun icabi tarafına etkilakta öz bahraman bolalaydı. O icabi tarafını görmez, salbi tarafını görüyor. Ben buzulup yettim, hak buzulup yettim desi bolam da. Bu hata. Şolaşqa meya diyene o nesini kayıt kılıvermeyle en mühim meselenin bu kötü diyen bir yaşlan terbiyeleştiği ibaret bu nes. İntayın mühim. Bizden bu ki hazır bu şu çoğunlarının mı deydiğini şu hatta özümüzden adli dihallarımızın ben şu kino işligini ya ki Janub tarafki berip kalsam, Meriçmel tarafı berip kalsam, tolarak aş dihal ko'n adamlar bilan sohbetlashishni yaxshi ko'raman. Chunki ular tirik kitap. Chunki ular bir qomus. Chunki ular tarixni saqlab qolgan. Ular haqiqatan suzuk buloq desak bo'ladi bu odamlar. Chunki davr zamonni ko'rgan, turmush urf-odatni ko'rgan. Ularning ichida ajoyib ishlar bor. Faqat ashlarni bunda qarab, ularniki ko'n kiyimiga qarab, yerilib ketgan qo'llari qarab, to'ng'ir putlari qarab, bu nim bilatdi deganlik bizning ahmoqligimiz. Va ham Abiz efendim degandek, anaqa tersh xurofat bular zamondan keyin qoldi degan yoshlarning o'zi zamondan keyin qoldi. Ular atalmış chatlarning g'arbning ba'zi bir madaniyatini qabul qilib, o'zining madaniyatini yo'qotgan ahmoqlar ular. Ular hech qachon madaniyat emas. O'z vaqtida mutallibmi degan emasmi? Teshingni bo'yig'icha bo'yoq bilan, ichingni bo'yig'in ilm fan bilan zinatli ichingni degan. Shu gap ajoyib ulug' gap. O teshimizni bo'yib, barlilik ranglar olib, o'zimizcha noit madaniyatlik olib, kelib yurganimiz bilan ichimizda hech nima bo'lmasa bu madaniyat kirmaydi. Madaniyat odamning ichida bo'lishi kerak. Shu odamning sirtidagi yetishmagan kiyim-kechaklarning yetishmagan uning ayb emas. Lekin onun içinde medeniyet var. Qandaq o dixan bo'lsa o'rnidan chachirab turib siz bilan salomlashdi. O dixan bo'lsa sizga chiroyli chuchmal tillar bilan sizga ko'nglingizni oldi. O'zining zag'rinini o'zi yesimi xo'shlining uyidan bir oq nonni chiqib oldingiz qo'ya oladi. O'zi yemaydi. Mana bu medeniyet. Bizningki hozirgi yoshlarimiz bunday qilmaydi. Pul topgan yoshlarimiz yo'g'onchilik qilib restoran chaqirib ashunda yaqinday isrofchilikdan boshqa narsa yo'q. Bechora dehqon bir yil topolmaydi bir ustalning tomog'ini. Bir yil topolmaydi uni pulini. Bu madaniyat emas. Axloqsizlik. Axloqmanchilik. Shunlashqa bu tarafni aytgan vaqtida buni kinodan ko'rishni yo'q. Gap shuni qanday qabul qilishda. Endi bu tarbiyaviy narsa degan intayin muhim narsa. Biz tarbiya derslerini mana küçük vaqtlarimizda, ben 50'den açtım mana 60 yıl ketyapmiz. Demek ki şu 60 yıllık ömrümüzde nurgun narsani ko'ribdik. Bizning qanimizda qanday olamisin şu vaqtdagi fazilat, millatimizga xos xususiyatlarimiz bizni bor ekan deb o'ylayapmiz.
Ben yakında Boran Balları degan bir filmni yozayotgan, aslında uning vatanda bor degan burun yozilib bo'lgan originalda. Bu bizning madaniyat inqilobidan iborat shu 10 yillik fojiada beshimizda o'tkazgan ishlarimizni asosiy yozayotgan. Rasmana 60 yosh kirgan balki shu to'g'ri ko'rayotganda shunda ziyolilarimizmi shunda biz haqiqatan Boran Balları etdik. Biz beshimizda ajoyib issiq sovuqni o'tkazgandik. Şu vaqtda o'tkazgan kunlar, şu vaqtda o'tkazgan davrlar biz uchun aytib vaqtida oliy maktabdami o'qimagan bilimni shu vaqtda biz oldik. Bu turmush bilimi. Bularni biz kitobda bir yozdik, bir yozmadik, ish ko'rayotgan ancha-muncha ishladi. Lekin biz buni cho'qim ishlashimiz kerak. Bugungi suhbatimiz intayin yaxshi davomlashdi. Shu munosabat bilan Shabnam shirkatimizga vakolatan sizlarga alayda rahmatimni bildiraman. Ishonimizki, sizlarga o'xshash millatimizning kino, teatr san'atiga ko'ngil bildirgan kishilarimiz bo'lgan ekan. Bizning teatr san'atimiz bundan keyin texnik gullab yashnag'isi. Oxirida tinalloq salomatlik ishlaringizga utuq tilayman. Rahmat sizlarga. Qadrli tavdosh do'stlar, kelar qaytamliq Shabnam Cho'lpala ziyoratimizga ko'rishaylik. Xayr xo'sh.